qarang qiziq narsa bu hozir odamlar o'ylaydiki dinga xizmat qilayotgan bo'lsa endi u katta odam endi u xotiniga vaqti yo'q endi uni ha endi men deydi hamma narsani tashlab sen bilan endi deydi chaqchaqlashib o'tirishim kerak endi deydi aslida bilmaydiki ummatni ichiga adolatni olib kirish oilaga adolatni o'rnatish bilan boshlanadi shuni tushunib oling da'vatchi bo'lib olsa amir bo'lib olsa endi u xotinlarga vaqti yo'q bor sendan boshqa ishim yo'qmi deb bolalariga vaqti yo'q u bilan bo'lmaydi bu ummat ichiga izzatni olib kirish aytyapmiz mana qarang ummat ichiga adolatni olib kirish ummat ichiga xursandlikni olib kirish shuni istagan odam birinchi o'rinda oilasiga shuni olib kirsin hali bo'lmasam hozir qarang rasululloh salllohu alayhi vassallam qanday muhim ishlarni qilyaptilar g'azot qilyaptilar g'azot ya'ni borib bir joyga urush qiladilar qancha sahobalar o'sha yerda shahid ketishligi mumkin a shu yerda ham xotinlarini rioyasini qilganlarini qarang deyapman ey o'tir hammang pishirib qo'yibdimi senga g'azotga men bilan chiqishlikka nimani to'ndirib berasan men bilan borib demaganlar endi hammasini olib ketib ham bo'lmaydi u to'qqizta ayolni bir karvon qilib izalab yurmaydiku hammasini olib ketib ham bo'lmaydi nima qilish kerak endi hammasini olib ketib bo'lmasa hammasiga zulm qilib hammasini tashlab ham ketish kerakmi bu adolatsizlik bo'ladida -e, mana shu narsa shu uchun xotinlari o'rtasiga qanaqangi g'azotga chiqsinlar safarga chiqsinlar qur'a tashlatardilar qur'a tashlash endi bu nasib taqdir kimga nasib qilsa o'shanga chiqadi hmm. rasululloh masalan o'zlari yaxshi ko'rganlarini olib ketib qolayotgan bo'lmaydilar o'shanda ayollari masalan aytishi mumkin bo'ladiki ha o'zizni yaxshi ko'rganingizni olib ketyapsiz der edi yo'q ana shunday demasin deb qur'a tashlinglar kimni baxti bo'lsa chiqadi har qachon shunday qiladilar mana ayollar o'rtasida qur'an tashlatardilar qaysining nasibasi chiqsa o'shani olib chiqardilar o'zlari bilan mana ayollar o'rtasida bai mustalaq g'azotiga chiqishda ham qur'a tashlashni istadilar qur'a oysha onamizga chiqdi alloh taqdirini qarangda bir narsani bo'lishini istasa ana shunday tasodiflarni hatto olloh boshqaradi demak qarang mana shu paytda o'sha qur' kimga chiqishligini ham olloh boshqaradi u tasodif emas endi o'sha kimgadir chiqadiku to'g'rimi masalan bitta odam to'rtta xotini bo'lsa bittasini olib ketmoqchi bir joyga kimgadir chiqadi o'sha qur'a to'g'rimi bu shunchaki tasodif chiqmaydi u o'sha ayolga endi masalan bir baxt bo'lsa bu eri bilan ketishligi bu o'sha ayolni ollohga nisbatan qandaydir bir yaxshiligi ya'ni allohga qilgan bir ibodati yoki shunga o'xshagan bir narsasi bo'lganligi uchun alloh taolo unga keyin shuni bir nasiba qilib mukofot qilib beradi yoki gohida imtihon bo'ladi u qolganlarga va bunga ham mana hozir qarang osha onamizniki chiqyapti uni tagida ko'p gap bor ekan chunki oysha onamizniki chiqishligida ko'p imtihon osha onamizga ham atrofdagilarga ham rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan chiqdilar shunday qilib osha onamiz ana shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam qaytishliklari asnosida banu mustalah g'azotidan madinaga qaytayotganlarida olloh mana bani mustalaqdan nusrat berdi ya'ni g'alaba qildilar rasululloh rasululoh alayhi vasallam mana imom buxoriyda imom muslimda keldi bu qissa shuni hadisini hozir zikr qilamiz oysha roziyallohu anhu aytadilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam safarga chiqishni istasalar xotinlar o'rtasida qur'a tashlardilar kimniki nasibasi chiqsa uni olib chiqardilar o'zlari bilan oysha onamiz aytadilar bizni o'rtamizda qur'a tashladilar bir g'azvatlarda ya'ni banil mustalaq g'azvatida o'shanda mening nasibam chiqdi deydilar men rasululloh sallallohu alayhi vassallam bilan chiqdim hijob tushirilgandan keyin edi bu voqea endi mana bu ishkal tug'diradi hijob tushirilgandan keyin edi ishkal shundaki ulamolar aytgan hijob Zainab onamizning to'yida tushgan hijob Zainab onamizning to'yida tushgan bunga dalil o'sha Zainab onamiz uylanganliklari rasulohm Zainab onamizga uylanganliklarida Zainab onamiz turib o'zlari xizmat qilganlar uyda va rasululloh sollallohu alayhi vasallam to'ydan keyin chiqib ketganlar <laughs> sahobalar o'tirib gap berib qolib ketishgan bir aylanib kelganlar hali ham o'tirishibdi yana aylanib kelganlar yana o'tirishibdi ketishmayapti ya'ni oxiri ketishgan keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallam uyga kelganlar anas aytgan shunda shunday rasulullohni orqasidan kiraman desam men bilan o'rtalariga parda tashladilarda hijob tushdi degan qarang demak zaynab onamizga rasululloh sollallohu alayhi vasallam uylanganlaridan keyin hijob tushdi deyaptilar sahih rivoyat bu ham endi ma'lumki zaynab onamizga rasululloh uylanishliklari ahzob g'azotidan keyin bo'lgan deyishgan ahzob g'azotidan keyin biz aytdikki bu banin mustalah g'azoti -ğazadı, ahzob g'azotidan oldin bo'lgan deyildi ahzob g'azotidan chunki bunga yana hozir dalil oldin bo'lganligiga keladi ahzob g'azotidan keyin sad sadimmos shahid bo'ldilar to'g'rimi shahid bo'ldilar ahzob g'azotidan keyin hozir oysha onamizni qissasida keladi sad sadmos tirik bo'ladi unda demak bani mustalaq g'azoti ahzobdan oldin bo'lgani chiqadi bani mustalaq g'azoti ahzobdan oldin bo'lgan chunki unda sad sadmmos tiriklar mana endi hop bunday desak ahzobdan oldin bo'lgan desak zaynab onamizga rasululloh sallallohu alayhi vassallam uylanishliklari o'zi azobdan keyin bo'lgan deyishgan azobdan keyin bo'lgan Xo'p, azobdan oldin bo'lgan desak ham mayli deylik endi hozir osha onamiz aytyaptilar hijob tushmagandi deyaptilar qarang hijob tushgandan keyin deyaptilar hijob tushgandan keyin o'sha qissada keladi hijob tushgandan keyin deganlarini yana bir tasdig'i rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zi bunda Zainab onamizga uylangan bo'lganlar Zainab onamiz bu hodisada hozir osha onamizni tarafini oladi ya'ni rivoyatlar juda ham chalkash shung uchun ham ib hajar rohimulloh mana shu rivoyatlarda hattoki ibn hajar rhmlloh chalkashib ketganlar ya'ni bani mustalaq g'azoti oldin bo'lganmi mu? bani mustalaq e, ahzob g'azoti oldin bo'lganmi va hijob qaysi birida tushgan bani mustalaq g'azotidan keyin tushganmi ahzob g'azotidan keyin tushganmi bu juda yam ixtiloflik masala uni tubiga yetish qiyin xop kimdar aytishi mumkin bizga nima keragi bor o'shani qachon tushganligini deyishligi mumkin kerakligi o'shandaki hozir aytyapmiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam zaynab onamizga uylanganlaridan keyin hijob tushgan hop bani mustalaqdi undan oldin bo'lgan deyilyapti to'g'ri kelmay qoladi bir biriga ishkal shunda shuning uchun ham bu narsani shundoq qo'yaverish kerak mayli ehtimol roviylar chalkashtirib yuborgandir deyiladi ehtimol shuni rivoyat qilgan sahobalar o'sha tarixni chalkashtirib yuborgan deyilar zarar yo'q nima bo'lganda ham qisqasi o'sha hijob qachon tushganligida ixtilof bor o'zi ba'zilar beshinchi degan hijob ba'zilar to'rtinchi degan ba'zilar uchinchi degan hozir osha onamiz aytyaptilarki hijob tushgandan keyin edi deyaptilar men havdajni ko'tarib yurardim havdajh tuyani ustiga o'rnatiladigan egar ayollar uni ustiga chiqib olib yuradi usti yopiq bo'ladida uni ayollar ko'rinmaslik uchun o'sha havdahni tuyani ustiga o'rnatishadi uychada u kichkinagina ya'ni va hijob e, nimaga o'sha havdachga men tushirilardim o'shani ichida de yurardim deydilar ya'ni biz shu jangdan qaytishda yurdik yurdik rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha g'azotdan forig bo'ldilar va qaytdilar biz madinaga yaqinlashdik bir kecha rasululloh sollallohu alayhi e, vassallam ketishlikka farmon berdilar ya'ni dam olib turib bir joyda to'xtab keyin ketdik deb elon berganlar sayrni davom ettirishlik uchun shunda men turdim odamlar o'zi ketishga e'lon berib qo'ygandi ya'ni hamma narsalarni yig'ishtirib yotishgandi chetga yurdim askarlardan uzoqroqqa bordim ya'ni endi qancha yuriladi qazo hojat qilib olay deb oysha onamiz ketishdan avval uzoqroqqa borib qazo hojat qilib kelmoqchi bo'lganlarda chunki yo'lda endi qazo hojat qilish değil uchun to'xtab bo'lmaydida nima deydilar shuning uchun ham odamlar ketishga e'lon bergandan keyin qazoy hojat qilishlik uchun ketdim deyaptilar uzoqroqqa ishimni e bitirganimdan keyin manzilimga qayt yani, yani. qaytib keldim ya'ni haligi karvonga bunday ko'ksimni ushlasam munchog'im uzilib tushibdi tushibdij jizuzafardan bo'lgan munchog'im bu jizu zofar degani tosh munchoq tosh ya'ni o'sha toshdan to'qilgan munchoq uzilib ketibdi tushib qolibdi deganlar qaytib borib shuni munchog'imni izladim qayerga tushib qolibdi kan deb qaytib borib izladim deyaptilar uni izlash meni ushlab qoldi uzoq vaqt qolib ketib qoldim deyaptilar ya'ni shunda de, haligi jamoat mening havdajimni ko'tarib yuradigan tuyaga o'rnatadigan jamoat kelishdida mening havdajimni ko'tarib ya'ni ichida oysha onamiz bor deb o'ylashyaptida şey de, tuyani ustiga o'rnatishdi işte. men minaydigan tuyani ustiga ular meni o'sha havdajning ichida deb o'ylashdi de endi bu narsani inson aqliga sig'dirolmasligi mumkin qanday qilib a bitta havdajni ko'taradida ichida odam yo'qligini sezmaydi odam deb sababi mana oysha onamiz aytyaptilar chunki ayollar o'sha vaqtlarda juda yengil bo'lardi ular moy bog'lamagandi ular va badanlariga go'sht qoplamagan bo'lardi deganlar chunki yeganlari ovqatning yuqqusi edi ayollarni degan mana bunga dalil haligi bitta ayol ikkita qizi bilan oysha onamizga kelgan paytda uyimda bitta xurmadan boshqa narsa yo'q edi deganku bitta xurma tasavvur qilyapsizmi bir dona xurma arab xurmasi shuni ikkiga bo'lib haligi ayol ikkita qiziga berdi degan o'zi yemadi degan qarang qayerdan semiradi bunday yani, bo'lgan ekan ayollar a osha onamiz aytyaptilarki ayollar yog' bog'lamagandi u vaqtlarda badanini go'sht qoplamagandi ular taomni yuqusini yerdi odamlar shu uchun havdajni yengilligini inkor qilmagan ya'ni bor yo'qligi bilinmagan ichida subhanalloh qarang shu darajada ayollar ozg'in bo'lgan shu şu darajada shundoq ko'tarishdida ko'tarishganda tuyani ustiga o'rnatishgan ichida deb o'ylashgan oysha onamizni endi ochib qaramaydiku hijob tushgan bo'lgan ochib qaramaydi ichini men uni ustiga yosh qizdim deganlar osha onamiz ya'ni bu voqea masalan hozir o'sha hijratni beshinchi yilda bo'layotgan bo'lsa o'n to'rt yosh bo'lgan bo'ladilar o'n to'rt yoki o'n besh yosh endi o'n besh yosh qizlar uni ustiga o'zi ovqat yemaydigan ana shunaqangi bo'lgan ayollar tasavvur qilaveringda ko'targan ko'tarmaganni farqi bo'lmagan rostdan ham shundoq tuyani turgizganlarda ketaverganlar sahobalar osha ichida deb o'ylab roziyallohu anhu men askarlar o'zi ketib bo'lgandan keyin taqinchog'imni topdim endi qarang bitta de, taqinchog'ni deb qolib ketyaptilar endi ayollarda endi nima deysiz endi mana shunaqa paytda 'shanga chidash kerak shu qissada rsululloh sllohu alayhi vasallam masalan keyin kelib osha onamizni so'kib tepmaganlar bitta munchog'ingni deb seni shuncha fitna chiqdi qaradi. deb yoki abu bakr kelib osha onamizni urib tepmagan bitta munchog'ingni izlab ko'rdingmi qancha odamni fitnaga qo'yding deb endi ayollar shuday endi shuning uchun ham masalan haligi qiz bolalarni katta qilayotgan odam mana shu narsaga sabr qilish kerak qiz bola endi shu bo'yanadi qarasangiz hamma narsani olib yuziga suradi hamma narsani olib bo'yniga taqib olaveradi qarasangiz o'sha paytda endi u qiz o'zi shunaqa olloh qur'onda aytgan buni taqinchoq ichida o'stiriladigan ayolni ollohga nisbat beradilarmi deb olloh guvohlik beryapti ayol zoti shu latta pittani ichida katta bo'ladi shuning uchun ham unga o'sha ota onalar sabr qilishi kerak u fitrati uni u hamma narsani titaverma hamma narsani olib bo'yningga osaverma suraverma demaydi u shunaqa endi u qiz bola o'zi shunaqa bo'ladi uni uzri u shuning uchun ham hech kim osha onamizni bitta taqinchog'ingni mana shuncha odamni sen fitnaga qo'yding hozir shuni deb o'zing ham qancha tuhmatga qolding demaganlar endi qiziq qarang o'zi urushga ketyaptilar taqinchoqqa balo bormi shunay deb bo'ladimi osha onamizni haqqiga urushga ketyaptilar jihodga ehtimol erkaklar o'lishi ham mumkin u yerda hozir to'g'rimi taqinchoqqa nima bor <laughs> u yerda chunki bizni hayot <laughs> o'zi urushdan to'xtamaydida ayollar <laughs> qachon taqinchoq taqadi unda hozir <laughs> mana shu narsani tushunmaydi odamlar <laughs> endi mana hijrat qilib ketayotgan paytda ko'pincha erkaklar xotinlariga hey tashla hammasini deydi latta puttalaringni deydi ha deydi bu balo bormi bunga deydi taqinchoqlaringni ham tashla deydi kerak emas deydi tillalarini ham tashlaydi qarasa olib ket deyiladi uni onalarimiz ham jihodga ketsa ham olib ketgan uni hech bo'lmaganda pul bo'ladi u sotasan uni mo'minni hayoti jihoddan iborat uni agar endi jihod qilyapmiz deb taqmasa qachon taqadi ayol kishi hijratdamiz bugun u yoqdamiz ertaga bu yoqdamiz deb turib o'ziga qaramasa qachon qaraydi o'ziga mo'minni hayoti hijratku o'zi mo'minni hayoti jihod o'zi rasululloh salallohu alayhi vasallam tinchimaganlar hech qachon mana uni ustiga oysha onamiz hozir rasululloh bilan chiqyaptilar bu safarga endi e bu bir fursat boshqa vaqtda madinada bo'lganlarida chunki to'qqiz kunda bir keladilar rasululloh salllohu alayhi vsallm oldilariga ho'p mayli hali unda to'qqizta xotinlari bo'lmagan ham deylik mayli besh kunda bir kelganlarmi olti kunda bir kelganlarmi qanchada bir kelganlar chunki hali mana bu qissada joyra onamizga ham uylanmagan bo'lganlar sofiya onamiz undan avval yoki undan keyin deyilgan azobdan keyin ixtiloflik va zaynab onamiz o'zi ayollariga hammasiga shu yil uylanganlar ko'pchiligiga mana hozir jo'yriy onamizga shu voqeadan keyin uylanadilar sofiya onamizga ham shundan avval deyilgan ahzob g'azotida yoki shundan keyin uylanadilar zaynab onamizga ham shunda uylanadilar uchta xotinga ketma ki ket kit, birdaniga uylanganlar orasida bir necha oylar yoki yarim yil bir yil farq bor jo'riya sofiya zaynab onamiz uchala ayollariga uylanganliklarida orasida bir necha oy yoki yarim yil bir yil farq bor endi aytmoqchimanki oysha onamiz mana madinada bo'lsalar ana shunaqa olti kunda birmi to'qqiz kunda birmi navbat keladi safarda hozir rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan bir yolg'iz qoldilar endi istaganlarda bezanib rasulullohni oldiga ko'rinishlikni shuning uchun o'sha taqinchoqlarni izlaganlar boshqa vaqt endi bunaqangi fursat bo'ladimi bo'lmaydimi yolg'iz qolish rasululloh bilan kunlab ya'ni an o'sha taqinchoqni izlab izlab qaytib keldim taqinchoqni topdim deganlar bunga o'xshagan voqea yana boshqa narsada sodir bo'lgan boshqa jangda ham unda ham xuddi shunday taqinchoqlarni uzib qo'yib yo'qotib qo'yib hammani izlatganlar topinglar deganlar keyin oxiri topisha olmagan bitta tuyan turguzsi tuyan tagidan topishgan u boshqa voqea u yana o'sha taqinchoqni deb keyin odamlar suvi qolmay qolgan o'shanda odamlar ana munofiqlar ba'zi ana shunaqa iymon zaiflar mining siring qilgan bitta taqinchog'ini shudib hammani izlatib yotdi. hamma suvsiz o'tiribdi deb abu bakrga yetib borgan bu gap abu bakr kelib turib oysha onamizni turtgan osha onamiz aytadilar meni sonimda rasululloh uxlayotganedilar qimirlolmadim deydi meni biqinimdan shunday yomon turtdi otam deydi senmisan bitta taqinchog'ingni deb yana shuncha odamni ovora qilgan deb abu bakr jahli chiqib ketib urgan qizlarini kelib men qimirlolmasdim degan chunki bag'rimda rasululloh yotgandilar degan a qarang yana taqinchoq bu boshqa voqea deyapmiz bu yerda bu boshqa voqea topganlar bunda boshqa o'sha izlab kelib topganlar lekin askarlar ketib bo'lgandi o'zi men ularni o'sha manziliga keldim qarasam hech kim yo'q na chaqiruvchi bor na javob qiluvchi bor ya'ni kimsa yo'q men o'sha joyimni avval o'tirgan haligi havdajimdagi joyimni lozim tutdim o'yladimki ular yarim yo'lga borib meni yo'qotib qo'yganliklarini biladilarda qaytib keladilar deb o'yladim deyaptilar mana bu ham u kishni katta bir fiqqida dalil chunki o'zlaricha ketib yuborsalar boshqalar boshqa başka yo'ldan izlab kelsa topolmagan shuning uchun ham o'sha joyda o'tiray bir gap bo'lard deganlarda yo'l bilmaganlar orqasidan yetib olay desalar askarlar yani endi savol tug'iladida askarlar masalan bugungi kundagidek moshinada vag'illatib ketib qolmaydiku to'g'rimi bunday ko'rinmay ketadi besh minutda tuyada ketadi askarlar yoki samolyotda uchib ketmaydi askarlar ko'rinmay ketadigan darajada vaqt o'tkazib yuborganlarda demak qarang taqinchoqda izlab endi bu kishi oysha onamiz bu yoshligidan bu yosh bo'lganlar shuning uchun ham hozir qissada keladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam hammadan maslahat qilganlarida o'sha um, barira cho'ri oysha onamizni cho'risidan ham rasululloh maslahat qiladilar nima deysan sen, sen oyshaga shu fitnalarga aralashganmikan deb maslahat qiladilar barira o'shanda aytadi yo rasululloh endi bu xotiniz yosh deydi biroq ayb ko'rmaganmiz shu faqat xamir qiladida xamirini tovuqlar yeb ketadi deydi nima degani bu ya'ni yosh shunaqangi ozroq hayolparast yosh qizlarda shunaqangi xayolparastlik bo'ladiyu qarasangiz bir soatda bir narsani aytganingizga bir soat bo'lib ketadi qarasangiz hali ham qilmagan bo'ladi hayol surib o'tirgan bo'ladi ana shu yoshliklaridan bu osha onamiz o'n to'rt yosh qiz yoshda endi rostdan ham o'n besh yosh bo'lganlar yoki o'n to'rt yosh bo'lganlar aytmoqchi bo'lganim shuncha vaqt o'tib ketyapti qarang tuyalar yo'q bo'lib ketyapti ko'zga ko'rinmay osh onamiz shuncha vaqt yo'qlar izlab yuribdilar taqinchoqni va o'sha joyga qaytib keladilar deb o'yladim deydilar men shu joyda o'tirgandim ko'zim ketib qolibdi uxlab qolibman deydi endi qarang uxlaganlarini qarang yana uxlab bo'laman aslida bunaqangi holatda deysizda endi yosh qizda endi uxlaveganlar va muattol as sofonmuattoasulami degan sahobiy askarlarni ortidan yurardi u kishi ya'ni o'zi odatda ana shunaqangi askarlarni ortidan yuruvchilar bo'lganda qolib ketgan narsalarni terib yuradigan shunaqangi odamlar bo'lgan ya'ni o'sha sofo muattar shu orqadan kelayotgan bo'lgan qolib ketganlarni qarash uchun yoki qolib ketgan narsalarni olishlik uchun meni joyimga keldi tong vaqtida ya'ni o'zi kechasi bilan uxlaganlarda demak o'sha yerda osh onamiz tong vaqtida keldi bir insonning uxlab yotgan insonning qorasini ko'rdi ya'ni oysha onamizni o'zlarini aytyaptilar meni shunday ko'rgan zahoti tanidi chunki hijob tushishdan avval meni ko'rgandi mana bu yerda ham qarang mana hijob tushganligiga ishora qilyapti osha onamiz hijob bundan avval tushgan bo'lganligiga bu nima bo'lganda ham dalilki shuning uchun aytyapmizku biz qachonki bir ayollar rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan gap berib o'tirgani yoki erkaklar ayollarni ko'rib o'tirgani rivoyatlari kelsa hijob tushishdan avvalga olavering uni mana osha onamiz aytyaptilarki meni ko'rgandan tanidi qayerdan tanidi chunki hijob tushishdan avval meni ko'rgandi deyaptilar yana bu narsa dalilki hijob arablarda urf emas changdan o'ramagan arablar uni hijobni sochiga chang tushmasligi uchun yoki burniga chang kirmasligi uchun niqob o'ramagan undan avval mana hijob yo'q edi emas bu arablarni islomiy ahkom bu hijobdan avval ko'rgandi meni deyaptilar osha onamiz demak hijobdan avval ayollar ochiq yurgan degani bu meni ko'rgan zahoti u meni tanidida istirjo aytdi inna alillah rojiun deganda de, men uyg'onib ketdim istiodan deydilar ya'ni bu bir musibatda endi rostdan ham rasulullohni ayoli qolib ketgan endi sahobiy ham hijolat bitta rasulullohni ayoli bilan xilvatda qolib ketyapti o'zlari olib ketish kerak endi tashlab ketib bo'lmaydi nima qiladi olib ketish kerak iloji yo'q bu narsani o'zi shundayoq bu sahobiy tushunganda bu yaxshi gap bo'lmaydi hozir rasulullohni ayolini yetalab borishi yaxshi gap bo'lmaydi buni ortidan hozir lekin nima qiladi endi tashlab ketib bo'lmasa olib ketadida endi iloji yo'q ana shunda ko'ryapsizmi ikki zararni kichigini tanlash degan qoidani ishlatishadi hozir mana tashlab ketish katta zarar olib ketish ham zarar fitna chiqadi ayol bilan xilvatda qolish bu nomahram bilan lekin o'shandan kichikroqda bu yuqoridagi tashlab ketishlikdan ko'ra shuning uchun ham oldimizda shunaqangi yo'l chiqsaki ikkita zararni birini qilish kerak bo'lsa iloji yo'q qilamiz biz haligi darsida va y darsida bir misol aytdikku masalan bitta ayol cho'kyapti qarang dengizga daryoda endi nomahramga tegini bo'lmaydi deb qarab o'tirasizmi yo'q quchoqlab bo'lsa ham olib chiqasiz shuni to'g'rimi nafsnizni shahvatini chetga surib qo'yasizda ey nafs chetda turin endi uzr deysiz ayolni quchoqlab bo'lsa ham nomahramni ko'tarib olib chiqasiz e nomahramni quchoqlab yuribdi deydimi birov sizga shunda a quchoqlamasam hozir cho'kib ketsin endi deyiladi arqon parqon tashlasin desa siz unaqangi parazni qo'yang endi u yerda arqon parqonni qayerdan topadi iloji yo'q ana shu paytda nomahramga teginish bo'lsa ham uni ushlab olib chiqilinadi kichkina zarar tanlanadi katta zarar odam qurbon bo'lmasligi uchun bu yerda ham hozir sofon shunday qilganlarda nima qilish kerak boshqa qo'ldan kelgan taqvosini qilgan qaramagan ham yuzini teskari qilgan gapirmagan ham degan shundan boshqa gap gapirmadi degan nima bo'ldi qolib ketdizmi deb birdaniga haligi fursatdan foydalanib hozir ba'zida shunaqangi erkaklar borda bir ayol bilan gaplashishga to'g'ri kelib qolsa ayb emas nomahram ayol bilan erkak gaplashishga to'g'ri kelib qolishligi ayb emas u narsa lekin endi u hangoma qilib ketmaydida endi u hangoma qilib ketmaydida endi u gaplashishi joiz ekan deb turib masalan ba'zi ayollar mana bivalar yoki ba'zi erkaklar qamalib qoladi xotin qolib ketadi yoki bir ayollar bir joylarda qolib ketadi masalan qarasangiz iloji yo'q endi bitta mashinani minib bir joyga olib borish kerak bo'ladi o'sha ayolni yoki bo'lmasam bir <laughs> gaplashishga to'g'ri keladi telefonda qanisan boshqasan deb qayerdasan deb lekin endi o'shanda o'zingiz insob qiling va ollohdan qo'rqing chegaradan chiqmang keraksiz gapni gapirmang borib hangoma qilib qalaysiz charchamadizmi deb gaplashib nima gap o'zi deb tafsilotni so'rab u gaplar kerak emas odam o'zi qilishi kerak taqvosini bunda o'zidan bilishligi kerak mana istijo aytdi deganlar men tanigan zahot shundoq yuzimni jilbobim bilan yopdim ana shunday chiroyli yopish nimaga kerak an narimonni gapi bo'yicha shunday chiroyli yopish nimaga kerak hozir ya'ni shuncha tashvishni ichida ko'ryapsizmi niqob borligiga ochiq dalil bu arablarni urfi bo'lmagan changdan yopmagan yotibdilar changda shu paytgacha ham o'zi mana u hijob u begona erkak kelgandan yuzimni yopdim deyapti qarang ana ro'molimni urab sochimni yopdim deyotgani yo'q ro'molni yechib yotmaganlar shundaqham o'zi yuzlari ochilib yotgan faqat o'sha yuzimni jilbobim bilan jilbob ya'ni kiyim o'ralaydigan shundoq yuzimni yopdim deganlar ochiq dalil bu niqob yani yuzni yopishlikka ya'ni andi kimlar aytadiki rasulullohni ayoli ular deydi ha o'sha rasulullohni ayoliki fitnadan xoli onalarimiz ular yopish kerak sen ba yopishing kerakda qalbim tozalar osha onamizni qalbi rasvomi shu yerda yoki sofoni muatto qalbi rasvomi nimaga yuzini yopyaptilar bo'lmasam qalbi toza bo'lsa shularni qalbi toza mana qalb toza bo'lsa ana shu yopish kerak tozaligini alomati qaramaslik kerak erkak odam ham tozaligini alomati mana qarang olloh deyaptilar oysha onamiz bir og'iz gap gapirmadi boshqa menga deganlar so'ramagan nima bo'ldi nimaga qolib ketdingiz qani odamlar hech narsa demagan bir og'iz gap gapirmadi undan bitta kalima eshitmadim istirjosidan boshqa degan bu sahobiyni taqvosiga katta dalil bu narsa rasululloh sallallohu alayhi vasallamga hurmatiga u kishini ayoliga hurmatiga onasidek qaragan o'n to'rt yosh qiz bo'lsa ham umuman bir og'iz keraksiz gap gapirmagan shundoq tuyasini cho'ktirdi va qo'lini bosib turdi tuyasini ya'ni tuya turib ketmasin deb ustiga minsin deganda osha onamizi va men tuyaga turdimda de mindim deganlar meni tuya bilan yetaklab ketdi o'zlari minmagan ya'ni tuyani oldiga minib olib oysha onamizni orqasiga mindizib olib unaqa qilib yurmagan o'zi piyoda ketgan oysha onamizni tuyaga mindirib o'zi tuyani yetaklab oldiga tushib piyoda ketgan hattoki o'sha askarlarga yetib keldik ular peshin vaqtiga yaqinlashib qolgan ekan o'sha askarlar ya'ni demak qarang ertalab bu yerda hozir e, yo'lga chiqyaptilarda oysha onamizni olib soffon peshin vaqtida askarlarga yetib olyaptilar ular bir joyga to'xtab o'tirgan ekan issiqdan deyaptilar osha roziyallohu anhu aytadilar shunda halok bo'lganlar halok bo'ldi ya'ni fitna qilganlar fitna qildi demoqchilar bu fitnani bosh bo'lgani abdulloh ibn ibn ubay ibn, salul edi yana aytganimizdek qayta toshni ko'tarsak tagidan tarakanga o'xshab chiqib keladia osha onamiz aytadilar madinaga keldik kelganimdan men bir oy kasal bo'lib yotdim endi qarang mana hech kun ko'rmagan sahobalar sahobiyalar hech bir lazzat tatmagan. o'zi ozib yozib bir marta qur'onlari chiqib qolib rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan ketyaptilar qo'pol qila o'zimiz o'zimizn hali burnlaridan chiqyapti endi qarang bu ya'ni kun ko'rmaganlar mana dunyo ana shunaqa imtihon kelgandan keyin hali bu gap so'z fitnalardan xabarlari yo'q oysha O'zlar kasal bo'lib qolganlar Xolsizlikdan boshqadan kasal bo'lib qolganlar bir oy kasal bo'ldim deganlar endi aytayapmiz, bu orada hozir bani mustaloq g'azotdan qaytib kelindi-yu. bu orada haligi gaplar bo'lyapti endi juvayi onamiz kelgan ra alasululoh lhi alam olida meni ozod qiling" degan rsululoh layhi "Ozod qilaman bo'ldi senga uylanaman deganlar bu orada rasululloh alalayhi vasallam uylanyaptilar o'lgani ustiga tepgan bo'lyapti ko'ryapsizmi kasal bo'lib yotdilar, o'zi hali oysha onamiz hali bu yoqdan ifki hodisasi chiqib kelganini xabarlari yo'q rasululloh bu yoqda uylanyaptilar yana hayot shu mana hozr shuning uchun ham odamlarga hayron qolasiz xususan ayollarga xuddiki shu ayollargina hozir bugun shu bitta ugina mazlumadek his qiladi o'zini aslida ummatni saidalari mana qanaqangi kun ko'rgan hali hech kim bu kunlarga uh, tushgani yo'q taomni yu'qusini yeb ko'tarsa vazni yo'qligidan sezilmaydigan darajada ozib ketib yana keyin kasal bo'lib ustiga uni eri uylanib yana keyin eri u uh, haqida shubhalanib qolgan u uh, narsani hali hech kim ko'rgani yo'q u uh, dodlaydigan narsa emas bugungi hayot yani hech kim bunaqangi qiyin hayotda yashagani yo'q hali bir oy kasal bo'lib yotdim deydilar odamlar ifk sohiblarning ya'ni shu tuhmatchilarning gapiga sho'ng'ib yurar ekan endi oshonamiz ko'chaga chiqmaganlar hech kim bilan gaplashmaganlar eshitmaganlarda uni men esa bu narsalarni sezmasdim deyaptilar lekin meni kasalligimda shubhalantirgan narsa men avval kasal bo'lsam rasulullohdan sezadigan shu mehribonlik lutfni topolmayotgandim rasulullohdan sallallohu alayhi vasallam ya'ni avval masalan oysha onamiz kasal bo'lib qolsalar rasululloh sollallohu alayhi vasallam parvona bo'lar ekanlarda mehribon bo'lib qolar ekanlar kasal bo'lsalar endi lekin shunaqa qilmasdilar rasululloh deb hech topolmasdim rasulullohdan nimaga avvalgidek rasulullohdan men bunaqangi mehrni topolmayapman men shundoq kirardilarda oldilariga meni oldimga kirardilar deyaptilar salom berib turib kayfatiykum qandaysizlar dedilarda de, chiqib ketardilar deyapti muomala o'zgarganmi muomala o'zgargan qarang ya'ni qanday sanam emas qanday sizlar ko'ryapsizmi bu muomala o'zgarganidan dalil bu boshqa gap gapirmasdilar shundoq yaxshimisizlar derdilarda de, kirib salom berib chiqib ketardilar deyapti endi shunda oysha onamizni yanada yosh bo'lsalar ham sabriga u kishini aqliga va o'sha erni baribir hurmatini qilish kerakligiga kerakligini bilganliklariga qoyil qolasiz hozir kap katta ayollar chidamaydi bunaqangi narsaga nimaga menga deydi kirib turib qanday sizlar deb chiqib ketyapsiz deydi to'g'rimi osh onamiz bir og'iz shunda rasululloh shundoq turib orqasidan tortib nima menga bunaqa muomala qilyapsiz deb janjal qilmaganlar ni ustiga aytyapmiz ozi nechi kunda bir keladilar kezalar ham shunaqa deb chiqib ketyaptilar qarang qandaysizlar deb salom beryapilarda ndamay o'tirib chiqib ketyaptilar keyin ertasi kuniga boshqa otinlaringa ketadilar yana yana boshqa xotin olyaptilar shuni asnosida tabiiyki ayol kishiga shunaqa xayol keladimi ha yangisini topdizda shuning uchun biz kerak bo'lmay qoldikda endi deydimi ayollar bo'lsa shunaqa deydi odatda lekin osha onamiz aytyapmiz mana bekorga ular rasulullohni ayoli emasda ular mana qarang bir og'iz hech narsa demagan nimaga menga bunaqa qilyapsiz deb kasallar bo'lmasam osha onamiz mana shundoq chiqib ketardilar bu, bu narsa meni shubhalantirardi deyaptilar nega bunday qilyaptilar lekin men u yomon narsani sezmagan ekanman ya'ni u gap o'sha bo'layotganligini deyaptilarda oysh onamiz sezganlari yo'q hali odamlar o'sha tuhmatlarni qo'zg'aganini ya'ni haligi askarlarni oldiga sofon u kishini olib borgan paytda bir mirig sirin qilgan munofiqlar osha bilan bo'ldi qolb ketdi bu gap db o'ylaganlarda osha onmi hali bilganlari yo'q hamma madinada duv duv gap osha begona erkak bilan kirib kelibdi nimalar qilib ketibdi sahroda ikkalasi yarim kun yo'q bo'lib ketibdi ikkalasi degan ha gap so'zlar bo'lib yurgan bo'lgan bir kuni men tuzalib qoldim shu bir oy o'tgandan keyin chiqdim umumistoh bilan umu mistoh bu mistoh ibn usasa roziyallohu anhuni onasi mistoh katta sahobalardan bo'lgan aslida badrda ishtirok işte, etgan sahobalardan o'sha mistohni onasi bilan men bir kuni masoney degan joy tomonga ya'ni o'sha qozo hojat qiladigan joyimiz edi u avval o'sha kechqurundan kechqurungacha chiqardik qozoy hojatga chunki uylarga yaqin joyda hojatxonalar qilinmagandi avval deyaptilar ya'ni uyda ham uyni yaqinida ham hammom yo'q tualet yo'q qozo hojat qilish uchun ayollar har kuni kechqurun bir marta chiqib kelardi borib yashash qiyinchiligini ko'ryapsizmi hozir ozroq bunday sharoit bo'lmasa dodlabvoadi odamlar hamnga kirsangiz masalan suv bo'lmasa dodlabyuborasiz arablarda yashash qiyinchiligini qarang bir kunda bir marta hojatga chiqilinadi deganlar kechqurun u ham hojatga borib keladi uzoqqa madinani tashqarisiga sahroga chiqib keladilar shu umumistoh ayol bilan chiqdim deydilar hojatga endi savol tug'iladi nima qilgan u hojat qistasa ham yuraverganmi desa hojat qistamagan o'zi yeyishni işte tayni yo'q chunki ichishni i̇şte tayini yo'q hojat ha? qistamagan ham shung uchun ham bir kunda bir marta kechasi chiqardik deyaptilar subhanalloh qamoqda yashagandek yashalinganda qamoqda shunaqa bo'ladi rostdan ham bir marta bir kunda bir marta o'n daqiqa yigirma daqiqa hojitga chiqishingizga ruxsat beradi ha chunki uylarga yaqin joyda hojitxona qilmagandik deganlar men va umutoh ikkalamiz chiqdik umumistoh kiyimiga chalishib ketdi shunda yiqilib ketdi shunda ha qurib ketgur mistoh deb bolasini so'kdi shunda men aytdimki nimaga buncha yomon gap gapirdingiz badrda ishtirok etgan kishini ham so'kasizmi dedim ya'ni o'g'li mistoh badrda ishtirok etgan dediku sahobiy badrda ishtirok etganlarga olloh nima qilsanglar ham kechirib qo'ydim deganu katta fazilat egasi ular nimaga bunday odamni so'kyapsiz degan ana shu yerda ham osha onamizni taqvosiga qoyil qolasiz ya'ni shu ayasi bo'lmasa ham qarang mistohni o'g'lini so'kyaptida deb